Yo'l harakati to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasining qonuni. Yo'l harakati xavfsizligi to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunining mohiyati. O'zbekiston Respublikasining yo'l harakati xavfsizligi to'g'risidagi qonun 1999-yil 19-avgustda qabul qilingan. Ushbu qonunning maqsadi respublikamizda yo'l harakati xavfsizligi sohasidagi munosabatlarni tartibga solishdan iborat. Asosiy vazifalari fuqarolar hayoti va sog'lig'ini muhofaza etilishini, ularning huquqlari hamda qonuniy manfaatlarini, yuridik va jismoniy shaxslarning mulki, shuningdek atrof-muhit himoya qilinishini ta'minlashdir. Haydovchi yo'l harakati qoidalariga muvofiq ko'cha va yo'l tarmoqlarida erkin, moneliksiz harakatlanishi, odam va yuk tashish, to'xtash va to'xtab turish kabi huquqlarga ega. Bu huquqlardan foydalanishda O'zbekiston Respublikasining yo'l harakati xavfsizligi to'g'risidagi qonuniga muvofiq haydovchi yo'l harakatining boshqa qatnashchilarining huquqlarini cheklamasligi yoki buzmasligi kerak. O'zbekiston Respublikasining yo'l harakati xavfsizligi to'g'risidagi qonuni va yo'l harakati qoidalari ko'cha va yo'l tarmoqlarida harakat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha yo'l harakati qatnashchilarining huquqlarini belgilab beruvchi asosiy hujjat hisoblanadi. Qonunga kiritilgan o'zgarish va qo'shimchalar. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2015-yil dekabrdagi 370-sonli qarori bilan 2016-yil 1-martdan kuchga kirgan. Ushbu yo'l harakati qoidalari keyingi o'rinlarda. Qoidalar O'zbekiston Respublikasi hududida yo'l harakatining yagona tartibini belgilaydi. O'zbekiston Respublikasi yo'llarida transport vositalarining o'ng tomonlama harakatlanishining tartibini belgilangan. Yo'l harakati sohasidagi O'zbekiston Respublikasining prezidenti, Vazirlar Mahkamasi, vazirlik va idoralarning normativ huquqiy hujjatlari. Ta'lim to'g'risida kadrlar tayyorlash milliy dasturi to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasining qonunlari. O'zbekiston Respublikasining ta'lim to'g'risida kadrlar tayyorlash milliy dasturi to'g'risida harakat xavfsizligi to'g'risidagi qonunlarda ham avtomototransport vositalari va shahar elektr transporti vositalari haydovchilarni tayyorlash, qayta tayyorlash va malakasini oshirish bo'yicha tegishli talablar qo'yilgan. Chunki avtomobil va yo'l transport sohasining yuqori sur'atlar bilan rivojlanishi o'z navbatida uning huquqiy bazasini mustahkamlash, yo'llarda harakatni tashkil qilish, harakat xavfsizligini ta'minlash, kadrlar tayyorlash va boshqa yordamchi sohalarni keng rivojlantirishni va ularni bir tizimga solishni taqozo etadi. Avtomototransport vositalari va shahar elektr transporti vositalari haydovchilarini tayyorlash, qayta tayyorlash va malakasini oshirishga qo'yiladigan davlat talablari. O'zbekiston Respublikasi o'z mustaqilligiga erishgandan so'ng mamlakatimizning ijtimoiy, iqtisodiy va siyosiy hayotida juda katta o'zgarishlar yuz berdi. Xalq xo'jaligining barcha sohalarida keng ko'lamli islohotlar va modernizatsiya ishlari amalga oshirildi va bu jarayon izchil davom ettirilmoqda. Bu davrda ko'plab turdagi yangi ishlab chiqarishlar hayotga tatbiq etildi. Buni bugungi kunda O'zbekiston dunyodagi 28 ta avtomobil ishlab chiqaruvchi davlatlar safidan mustahkam o'rin egallaganidan ham ko'rish mumkin. Avtomototransport vositalari va shahar elektr transporti vositalari haydovchilarini tayyorlash, qayta tayyorlash va malakasini oshirishga qo'yiladigan davlat talablaridan maqsad kadrlar tayyorlash sifatini yaxshilash, uni jahon andozalariga mos ravishda takomillashtirish. O'quv jarayonida yangi ilg'or texnologiyalar, interfaol usullardan keng foydalanish orqali haydovchi kadrlarni tayyorlashga jiddiy e'tibor qaratishdan iborat. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2006-yil 2-avgustdagi 156-sonli O'zbekiston Respublikasida avtomototransport vositalarini boshqarish huquqini berish, haydovchilarni tayyorlash tartibini takomillashtirish choralari to'g'risidagi qaroriga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi 2010-yil 31-dekabrdagi 325-sonli qarori. O'zbekiston Respublikasining ta'lim to'g'risida, kadrlar tayyorlash milliy dasturi to'g'risida va harakat xavfsizligi to'g'risidagi qonunlari, avtomototransport vositalari va shahar elektr transporti vositalari haydovchilarini tayyorlash,
qayta tayyorlash va malakasini oshirishga qo'yiladigan davlat talablari hamda Vazirlar Mahkamasining O'zbekiston Respublikasida avtomat transport vositalarini boshqarish huquqini berish, haydovchilarni tayyorlash tartibini takomillashtirish choralari to'g'risidagi 2006-yil 2-avgustdagi 156-sonli qaroriga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2010-yil 19-avgustdagi 13-92-sonli Vazirlar Mahkamasining 2010-yil 31-dekabrdagi 325-sonli qarorlariga asosan avtomat transport vositalarini tayyorlash va qayta tayyorlashning yangi dasturi ishlab chiqildi. Ushbu namunaviy dasturni ishlab chiqishda O'zbekiston Respublikasi Oliy va O'rta maxsus ta'lim vazirligi, O'rta maxsus kasb-hunar ta'limi markazi, Toshkent avtomobil yo'llar kasb-hunar kolleji va Avtotest loyihasi o'qituvchi va xodimlari faol ishtirok etishdi. Ushbu namunaviy o'quv dasturi avtotransport vositalari va shahar elektr transporti vositalari haydovchilarini tayyorlash, qayta tayyorlash va malakasini oshirish bilan shug'ullanuvchi barcha ta'lim muassasalarida bajarilishi shart bo'lgan hujjat hisoblanadi va ta'lim muassasasi tomonidan ishlab chiqilgan va tasdiqlangan ishchi o'quv rejasi uchun asos bo'ladi. Hamda haydovchilarni tayyorlashning mazmuni va natijalariga bo'lgan minimal talablarni belgilaydi. Vazirlik va idoralarning yo'l harakati sohasidagi boshqa normativ huquqiy hujjatlari. Vazirlik va idoralar tomonidan yo'l harakati sohasiga oid bir qator qonun, farmon, qaror va normativ huquqiy hujjatlar qabul qilindi. Xususan 1999-yil 19-avgustda yo'l harakati xavfsizligi to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni, 2013-yil 10-aprelda esa yo'l harakati xavfsizligi to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuniga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi O'zbekiston Respublikasi qonunining qabul qilinishi yo'l harakati sohasidagi vazifalarni bajarishda asosiy huquqiy manba bo'ldi. O'zbekiston Respublikasining yo'l harakati xavfsizligi to'g'risidagi qonunida haydovchilarni tayyorlash, transport vositalarini boshqarishni bekor qilish, yo'l harakati xavfsizligi sohasidagi nizolarni qonun hujjatlari asosida hal etish va yo'l harakati xavfsizligi to'g'risidagi qonun hujjatlarini buzganlik uchun javobgarlik masalalari bayon etilgan. Ushbu muammolarni oldini olish maqsadida respublikamizda yana bir qator qonunosti hujjatlari ishlab chiqilgan. Farmon va qarorlar qabul qilingan. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasining yo'l harakati xavfsizligi to'g'risidagi qonuniga muvofiq 2011-yil 27-aprelda O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga tegishli o'zgartirishlar kiritildi. 2016-yil 1-martdan boshlab o'zgartirish va qo'shimchalar bilan qayta chop etilgan yo'l harakati qoidalari yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash, yo'llarning o'tkazuvchanlik imkoniyatini oshirish, atrof muhit muhofazasi va ekologiyasini saqlash, yo'l harakati qoidalarini chuqurroq o'rganish, yo'l transport hodisalarini oldini olishda asosiy talab va qoidalarni o'z ichiga jamlagan hujjat sifatida amal qilmoqda. O'zbekiston Respublikasi hududida yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash davlat organlari, jamoatchilik tashkilotlari, o'quv muassasalari, fuqarolarni o'zini o'zi boshqarish organlari va nodavlat, notijorat korxonalar zimmasidagi eng dolzarb vazifalardan biri bo'lib, 2016-yil 1-mart kuni O'zbekiston Respublikasining yangi tahrirdagi yo'l harakati qoidalari kuchga kirdi.